dostlar, prinsesler arşanlaydı kanala yapış kepsiler. Bir gün bizler bilen zor salat kılıçtı organımız. Kani gittik. Demek bizge kereyli masallarlar. Pişlok, bulgarski, avokado, vakrabı balıçki, ok gürüç, alifkalar ve yaşıl nohut kerak bo'ladi. Avval hammasini kesib olish kerak. Hayana oxiridagi mayonez yoki ranch solib aralashtirsa mumkin. Birinchi pishloqdan boshlaymiz. Endi krabuyu palochkilarni kesamiz. Endi bolgarski bilan avokadoni kesamiz. Qani, mana hamma sog'liklarni to'g'ri oldik. Endi bularni idishga solamiz. Bu pishloq. Bu esa krabli palochki. Bu esa avokado. Bu esa bolgarski. Qora alifkalar. Yashil nohut va pishgan guruch. Endi bunga ranch yoki mayonez quyib aralashtiramiz. Men ranch quyaman. Dostlarım, men go'sht solishda esimdan chiqib qo'yibman. Pishgan go'shtni solamiz. Mana do'stlar, salatimiz tayyor. Bu juda shirin va to'yimli salat bo'ladi. Sizlar ham pishirib ko'ringlar. Endi bu salatni tatib ko'ramiz. Judayam shirin bo'pti. Sizlar ham shirin ko'ringlar. Endi keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.